Rajkumar Santoshini. Burchga sadoqat filmini namoyish etadi. Ser, mashina tayyor. Chandanga, Maharashtra. 3 hafta avval. Gapa, bilmayman dedim-ku. Dada, dada. Qizim, ichkariga kir. Qo'ying. Bo'l gapa. Ichkariga kir. Hech nimani bilmaydilar. Gapir, deyapman senga. Ular nima? Bular. Ularchi? Mana bularchi? Bular qayerdan kelgan? Haqqi bilmayman. Bilmaysan. Dada. Ey xudo. O'g'ling Ansari qayerda? Dada. Qayerda Ansari? Sheriklaring kim? Nomlarini ayt. Ayt, gapir. Tuzimizni yeb, tuzliqimizga tuprasanmi? Aytmasang tilingni sug'urib olamiz, gapir. Biror nima desang-chi? Qoyin, josus nimaga gapirmayapsan? Pokiston xufiya agentligidan panoh topdingmi? Yerga qara. Qurol-yaroqlarni qayerdan olganding? Gapir. Bu qurollar Iqbol Ansari uydan topildi. Bu ashyoviy dalil Iqbol Ansari Pokiston xufiya agentligi josusi ekanligidan dalolatdir. Kecha sodir etilgan qo'porilishlikda ham uning qo'li bo'lishi mumkin. Shuning uchun uni hibsga oldik. Topilgan qurol yaroqlardan xulosa qilish mumkinki, Mumbayning bir nechta obyektlariga hujum qilish rejalashtirilgan. U qonun oldida javob bermog'i lozim. Ertaga inspektor Tixate uni guruhi bilan Mumbayga olib ketadi. Ser, bizga hujum qilishdi. Meni qutqarib olishadi deb o'ylayapkanmiding? Amitabh Bachchan, Akshay Kumar, Ajay Devgan, Aishwarya Rai, Tushar, Atul Kulkarni, shuningdek Jaya Prada, Lara Dutta va boshqalar.
dasturchi Kiwi An, bastakor Ram Sampat, ssenariy mualliflari Rajkumar Santoshi, Shridhar Rakhavan, prodyuser Kishu, rejissyor Rajkumar Santoshi. Nafaqat meni saylov uchastkam bo'lmish chandan qarta. Butun mamlakatda shu muammo. Uyushtirgan to'polon, terrorchilarning chorrahada politsiya xodimlariga qilgan hujumlari, barcha-barchasi qo'shni mamlakat, ya'ni Pokiston xufiya agentligining yurtimizga qilayotgan yovuzligi. Avvaliga ularga hissiyotga berilgan savodsiz, muammo odamlar yordam berishdi. Endilik desa, Ansariga o'xshagan ziyoli odamlar ham terrorchilarning yugurdagiga aylana boshlashdi. Bu o'ta xavfli. Undaylarni qirib tashlashimiz kerak. Mumbai politsiya mahkamasi o'z xodimlaridan bir guruhini Chandangarhga yubormoqchi kerak. O'sha terrorchi josus Ansarini Mumbaiga olib kelib, omma oldida sud qilish kerak. Ha, bu mushkul vazifa. Shuning uchun komissar o'rinbosari janob Naiduga Chandangarhga boradigan guruh a'zolarini tekshiruvdan o'tkazishni tayinladim. Ansarini Mumbaiga olib kelishga bo'lgan urinishda 8 ta politsiya xodimi qurbon bo'ldi. Lekin yaxshi tomonga o'zgarish yo'q. Vaziyat ham, topshiriq ham, xavf ham o'sha-o'sha. Kim tavsiya etasiz? Подполковник Анан Шривастав. Shunday qilib, siz u biz shu yurtga xizmat qilib kelmoqdamiz. Farqimiz libosimizda. Biz bo'z matodan kiyim kiysak, sizlar harbiy formada yurasizlar. Hamma tugata qol deb qasdan chalyapti-yu, ular bo'lsa olqish deb bilyapti. Bilaman. Yaxshi bilaman. Yana gapirishimni istayapsiz. Lekin vaqt chegaralangani bo'yicha rahmat. Endi akademiya bosh instruktori janob Anand Kumar jidan talabalarga ikki og'iz so'z aytishlarini iltimos qilamiz. Marhamat, janob Anand Kumar. Voy, dadang uxlab qoptilar. Anand Kumar ji. Anand Kumar ji. Mana kechirasizlar, ko'zim ketib qopti. Darasi gap shundaki, muhtaram vazir janoblari o'z nutqlarini 1942-yil voqealaridan boshlaydilar deb o'ylamagandim. Men 70-yillargacha tinglab o'tiruvdim, keyin uxlab qopman. Biroq muammo nutqning uzunligida emas, meni keksaligimda. Muhtaram vazir janoblari va ularning atrofidagi insonlardan cheksiz minnatdorman, chunki ular xizmatni tinch xotirjam bajarishimga imkon yaratib berishdi. Qachonki men xizmat qilayotgan hududda to'polon, toshqin, notinchlik bo'lsa, meni darrov boshqa joyga yuborishardi va men huzur halovatda xizmatni davom ettiraverardim. U yerdan bu yerga, bu yerdan u yerga hech bir tinch joy topilmay qolgach, shu yerga olib kelib qo'yishdi. Akademiyaga, sizlarni orangizga. Qoyil ser, bopladingiz. Ha, gap aytdingiz, ser. Rosa bopladingiz. Qoyil ser, qoyil. Bo'ldi, qo'ysanglar-chi. Yo'q, ser. Haqiqatan ham biz juda omadlimiz. Sizning qo'lingizda tahsil olganimizdan xursandmiz. Ha, ser. Xuddi shunday. Haqiqiy o'qish ana endi boshlanadi. Haligi har qadamda imtihondan o'tasiz. Burchingizni ado etib turib, siyosatdonlarning jirkanch kirdikorlari va haq huquqi poymol etilgan sof vijdonli insonlar bilan to'qnash kelasiz. O'sha payt sizning birgina o'qituvchingiz bo'ladi. Bu sizning pok qalbingiz hamda vijdoningiz. Shularga quloq tuting. Yana nima aytdim? Tilagim men erisha olmagan martabalar sizlarga nasib etsin. Kechirasizlar. Hozir. Ha? Ketyapman. Ketyapman. Qaranglar. Yana bir burchimni eslatib qo'ydi xotinim. Qizimda to'yi. Mingta ish. Aytganday, to'yga boringlar, ha? Xo'p, sayr. Shu bilan bo'ldimi?
او تمانگه هم من او تمانگه هم آسش کرد تو تمانگه آسیل هده آسمس خانم خاله تو اگه ایک هفته بار ایک هفته دی؟ ها؟ این دندن آق مهمالر که باشه شده ساخم کسیلر چه خلاره چقدر؟ بیتاسه بیرگه خب بولده بیتاسه بیرگه خب نمون چه خسیس بومسه یست بوتن اوی گلرگه برکنگه بولش کرد تشلن من خانم کنگنگ زگی دیک بولده اوی انگزده گلرگه کمم تشلن Nima bo'ldi? Qarang, oyi, tortib qo'yibdilar. Nafas ham ola olmayapman. Iye, usta aka, o'lchamini to'g'ri olmaganmi? O'lchamini to'g'ri olgandim, xonim. Qizimiz to'y quvonchi bilan biroz to'lishgan bo'lsalar kerak-da. Qo'ying, iye. Iye, bu qachongi surat? 88-yil may oyida olingan. Singlim Bangalordan ta'tirga kelgandi. Hammamiz birga Mahabalishvarga borgandik. Siz ham borishingiz kerak edi. Qaysidir ish bilan ushlanib bora olmagandingiz. Qaysi ish bilan qachon shug'ullanganim, yili, oyi, kuni hammasi yodimda. Lekin sizlar qachon nima ish qilishingizni bilib bo'lmaydi. Ko'p suratlarni qachon olingani yodimda yo'q. Ba'zilarda sizlar ham yo'qsizlar. Bular faqat suratlar aniq. Yo. Bu butun bir hayot. Men esa faqat tomoshabinman. Ishtirokchi emas. Qayerda bo'lsangiz ham bekor yurmadingiz-ku. Shunaqami? Umrimni shu boshlarim xizmatiga bag'ishladim. Topshirilgan vazifani vijdonan bajardim. Hech e'tiroz bildirmadim. Mayli, o'tganishga salovat. Lekin ser bu topshiriqni eshitib, hayron bo'lib qoldim. O'tiring, ser. Rahbarlar ko'zi bilan qaraydigan bo'lsak, men kabi o'rtamiyona politsiya ofitserlari ko'p. Rafiqamdan so'rasangiz, 100 ming shikoyat eshitasiz. Qizimga ko'p gapirmaganingiz ma'qul. Shunda ham ota mehriga to'ymagan. U kech kunda ketadi, ser. Kech bo'lmasa kuzatib qolay. Gaplaringizni tushunib turibman, anand. Lekin tushuning, bu topshiriq. Bu vazifa. Bu moqa. Bu siz bir umr kutgan ish. Anand. Bu o'ta jiddiy topshiriq. Men buni faqat sizgagina ishonaman. Lekin to'yga 12 kun qoldi. Xolos, 3 kungagina. 3 kunda uyingizga qaytasiz, lekin chandargohda xalaq bo'lganlar. Ularning ruhi oldida qarzdormas aniq. Son ish emasligini anglagandirsiz. Yovuz kuchlar Ansariyni Mumbayga olib ketirishiga to'sqinlik qilishadi. Nima bo'lgan taqdirda ham ser qarorimiz qat'iy. 70 bitta odam o'ldi. Yuzlab kishilar jarohatlandi. Minglab odamlar boshpanasiz qolishdi. Ular mening hududimdagi odamlar. Mening yaqinlarim. Ser. Ko'rilgan zararni qoplay olarmikanmiz bilmadim. Hech qursa haqiqatni yuzaga chiqarishimiz kerak-ku. Shtatimiz ahlining umidi sizlardan. Beynimdagi forma haqqi. Va'da beraman. Bay, bilsang, bu juda maxfiy yig'ilish edi. Komissar janoblari, Naytu, hatto vazir janoblari bu o'ta muhim topshiriqni turmush o'rtog'ingizga ishlab topshirishdi. Bu bilan faxrlanishingiz kerak. Qarang-a. Faxrlanarmishman. 12 kundan keyin to'y, podpolkovnik sohib. U yog'ini so'rasang, to'yda podpolkovnik sohib bo'lmaydi. Shunaqa deng. Bekorlarni aytibsiz. Ha, to'yda politsiya komissar o'rinbosari janob Anand Kumar Srivastav bo'ladilar. Nima? Rostdanmi? Ha. Odamlar unvoning oshishi aniq deyishdi. Naydo topib keldi-da bu xabarni. Hali shoshmay tur. Gazetalarga ham bosib chiqishadi. Va nihoyat aqllari kiribdi-da. Unvoningiz 10 yil avval oshishi kerak edi. Qo'yaver. Hech qisi yo'q. Xursandmisiz? Ha. Shuncha yil o'tib endi his qildim.
kerakli odam ekanligimni. Xayrli tong, ser. Hammaga salom. Salom. Salom og'ayni, qalaysan? Qalaysan? Inspektor bo'lgach kamnoma bo'lib ketding. Unday dema. Safardan qaytganingdan keyin telefon ham qilmadim. Qancha xat yozdim? Cho'chmaylar, u xatlaringni. Bo'ldi, qo'ying. Endi biz mehmon qilamiz. Kim javob yozmading? Iloji yo'q. Nimaga? Endiga ketyapman. Ketyapsan? Muhim topshiriq bilan. Biz qo'yib yuborsak borasan-da? Nima qilyapsan, Rishita? Odamlar qarab turishibdi. Nima qipti? Men formadaman. Odamlar nima deb o'ylashadi? Obro'mga putrayotadi. Ay, bu nima qilganing? Ichib olib mashina haydayapsanmi? Yo, ko'zing ko'rma. Gapir, menga qara, gapir. Xo'p, bas qil. Guvohnomani berib qo'y, janoblar. Bir marotaba kechiring, ha? Beradiganingni berib jo'nab qol. Mana oling. Bu nimasi? Haydovchilik guvohnomani chiqar. Kechirasiz, ser. Mana yuz ola qoling. Hali shunaqamisan? Politsiya xodimiga pora berasanmi? Pora berasanmi? Shoshmang, shoshmang. Bir daqiqa, sohib. O'zingizni bosing. Siz boravering, sohib. Nima, noto'g'ri ish qildimmi? O'sha kelishilgan narxni beruvdim. Bitta 10 talik, ikkita 20 talik, hammasi bo'lib 50 ta ekan. U sohib bilmaydi. Keyin mayli deb yuz bermoqchi bo'ldim. Bo'ldi, bo'ldi. Narxni ko'targan bo'lsanglar, bunda aytib qo'yinglar-da. Dab durustdan yoqadan olish kerakmi? Isming nima? Ashok Yadav. Eshitishimcha, ketayotgan joyingiz juda xatarlimish. Kim aytdi senga? Mala. Kim u Mala? Mangeshni xotini. Xatarlimish. Nima? Ikkalasi ham jinna. Qayerdan bila qolishdi? Xatar. Xavf-xatar qayerda yo'q ekan. Gazda ovqat pishirasan-ku. Bu ham xavfli. Ko'chani kesib o'tishda ham xatar bor. Gapini qara. Kim nima desa, ishonaverasan-da, keyin o'tirasan. Vahima qilib. Bilmay gapirishmas. Sen gapirma. Bemani gaplaringni qo'y. Nima edok qilasiz? Chiroyli gapirib tushuntirsiz ham bo'ladi-yu. Axir xotiningiz bilan gaplashyapsiz. Jinoyatchi. O'g'ri kisavr bilanmas. Bo'pti, bo'pti. Qo'y, yig'lama. Yig'layman-da. Bir yildan beri onamnikiga borib kelay deb javrayman. Xo'p deysiz-u, yana ishga ketib qolasiz. 3 kunda yo'q qaytib kelaman. Keyin onangnikiga o'zim olib boraman. Xo'p. Va'da berasizmi? Va, bo'lmasam-chi. Qaytishimda senga zar bor, sar yo'q kelaman. Yo'g'i. Dada, o'zbergor olib ketgan yorilib ketdi. Unda yangisini olamiz-da, meni bo'lajak chempionim. Katta bola bo'lib qoldi. Doim uxlab yotganda ko'rardim. O'rinda katta bo'lganday go'yo. U bechorada nima gunoh? Kunduzi bo'lmasa, kechasi ko'rasizda. Mahmadalalik qilma. Mahmadalalik qilma. To'xta. Ketdik. Hoy xamaldor. Nimaga o'tirib olding? Qani tush. Nega buncha jahlingiz chiqadi, xonim? Shahrimizda shilqimlar ko'payib ketibdi. Shuning uchun hukumat qizlarni himoya qilish uchun soqchilar tayinlagan. To'g'rimi? Voy Rembo. Endingi og'aynlar bilan dam olgani ketyapsiz. Sen ham borasan-a? Yo'q, og'ayni, topshiriq chiqib qoldi. Nima ekan u? Chandangarxga borib kelish kerak. Tavba qildi. Shu yetmay turdi. Chandangarxga? Ha. Voy, nima qilyapsan? Shey qari esing joydami? Jinni bo'ldingmi? Bularni qanday yig'ishtiraman? Bas qil. Voy xudo, nima qilyapsan? Inspektor sohib, meni uyimda yana ya? Shek harnaldamoqchi bo'ldingmi? A? Qayerga yashirgansan? Qayerga yashirgansan, tez gapir. Nimani? Kokainni, nashani, dalolikni tashlab, dorilar bilan shug'ullanishni boshlabsanmi? Qo'limizda o'ta ishonchli ma'lumotlar bor. Yo'q, yo'q, ser, bilmadim. Qanaqa dushmanim bor ekan meni? Nuqul sizga yolg'on ma'lumot beradi. Nuqul uyimga kelib tintuv o'tkazasiz. Hay! Yolg'on gapirma. Seni deb tuni bilan uxlolmay chiqdim. Ser, men rost gapiryapman. Unaqa ishlarni tashlaganman. Ana undan so'rang, gapirsang-chi, Chari! Chari aytadiganini aytib qiladiganini qilib bo'ldi. Bu yog'iga seni ishing qoldi. Bo'lmasa, 10 yilga... Nima qilyapsan? Nima qilyapsan?
Hammasini ola qoling. Hushyor bo'l. Xohlagan vaqtimda kelishim mumkin. Bundan keyin xotiningni aldama. 2 kunda kelaman deb 1 kunda qaytib kelma, tushundingmi? Bor, kayfingni sur. Yo, jandargarga borib jinni bo'pmanmi? Hech qachon. Sir, juda muhim topshiriq ekan. Nima? Meni hayotimdan ham muhim ekanmi? Agar bilsang, 8 ta politsiya xodimi o'sha terrorchini olib, jandargardan chiqqandi. Nima bo'ldi? Stansiyagacha ham yetib borisha olmadi. Hammasi gum bo'lishdi. Yaxshiyamki, siyosatchilar davrasida tanishlarim bor. Ro'yxatdan tushib qolaman. Gapimga kir. Sen ham biror bahona qilib borma. Kechirasiz. Men bunday qila olmayman. Shunaqami? Shunaqami? Politsiyaga nima uchun shikirgansan? Gapirsang-chi, nima uchun politsiyaga shikirgansan? Sir, bolaligimdan... Bo'ldi. Bu hikoyani yoddan bilaman. Dadam haqiqatparvar edilar. Onam bolalarga dars o'tardilar. Buni juda ko'p eshitganman. Hiqildog'im yegan. To'g'risini ayt. Ota-onang majburlashdimi yo mo'may daromad topgani keldingmi? Shunaqami, a? Agar biror kishi menga pora bermoqchi bo'lsa, tumshug'iga tushiraman. O, barakalla. O'zi boshida hamma shunaqa deydi. Keyin pora bermaganini tumshug'iga tushiradi. Mashinani to'xtating, sir. Ha? To'xtating mashinani. Podpolkovnik Soqibning buyrug'i. Ertalab soat 9 da hammamiz politsiya boshqarmasida bo'lishimiz kerak. Xayrli tun. Xayrli tun. Bu yaxshi. Bunisi bo'lmaydi. Tutqich o'ynayapti. Almashtiring. Bo'laveradi. Podkor sohib, kafolat bera olmaysiz-u? Agar bu pand bersa, biz ham ravona bo'lamiz-da. Qo'ysang-chi, vazir janoblari tong saharlab el xizmatiga borarmidilar? Kecha kechqurun gaplashgandim, ertalab qo'ng'iroq qildigandilar. Ha, bo'la qol, iltimos, go'shakni ber. To'rtta o'qotmasnimcha topadim, boshqa yo'q. Nima? Ibodat qilyaptilar? Bu yerda meni janozam o'qilgan bo'lib turibdi-yu, juda ham zarur ekan degan. Ha, to'rttagina o'q o'tmasnimcha bor ekan. Nima qilay? Ketayotgan sizlar-ku. Siz bormaysizmi, sir? Boraman. Gul bergani yo gul qo'ygani boraman, bor. Alo. Patil sohib, bu men Shekharman. Qaysi Shekhar? Patil sohib, inspektor Shekharman. Ha, gapir. Sog'liklaringiz qanday? Yaxshi. Kelinoyinlarning ahvollari qanday? Bu jonning kayfiyatlari yaxshimi? Maqsad ko'r. Sir, kecha kechqurun aytgandim-ku, ana va chanda garchi o'sha ro'yxatda meni o'chirtirib qo'ying iltimos. Yo'q, bu mumkin emas. Qarab ko'ring iltimos. Ha, bo'lmaydi deyapman-ku senga, tushunmayapsanmi? Yo'q, kecha kelinoyimlar qo'ng'iroq qilgandilar. Shohrux xonning yangi filmi taqdimoti bo'layotgan ekan. Bolalarini olib borib kelasan dedilar. Pandiya yaramas. Bo'pti, sir. Kelinoyimlarga uzrimni aytib qo'ying. Xo'p, aytib qo'yaman. Jiyalarimga ham Shekhar amakin kelolmas ekan deng. Bu jonga mendan salom ayting. Bo'ldi, go'shakni qo'y. Yaxshi qoling. Yaramas, turshak, odam bo'lmasa. Xayrli tong, sir. Xayrli tong, janoblar. Hammasi tayyormi? Sir, siz bergan ro'yxat bo'yicha hammasini olib keldik. Kimda shaxsiy qurol bor? Kiyimlarimni tuzatyapman. Boshqa yo'q. Qancha o'qingiz bor? 30 ta. Juda yaxshi. Tekshirdinglarmi? Gupta sohib birma bir hammasini tekshirib chiqdilar. U kishi merganlik musobaqasida oltin medal olganlar. Mart maydonida sinaladi. Bir nima dedingizmi? Otish maydonchasida qimirlamay turgan nishonni mo'ljalga olish juda oson, chunki u hech qachon sizga o't ochmaydi. Tirik odamchi, o't ocha oladimi? Shunday. Demak, soat 11 da chandangarga qarab yo'l olamiz. Agar ishlarimiz rejadagidek bo'lsa, indingi ertalab hammamiz Ansari bilan qaytib kelamiz. Lekin bu topshiriq o'ta hushyorlikni talab qiladi. Sergak bo'lishimiz, xavfsizlik qoidalariga rioya qilishimiz lozim. Shuni yodda tuting. Bizga qarshi turgan dushmanning na nomini bilamiz va na ko'rinishini.
Hatto ularning qanchaligi ham noma'lum. Ammo bizdan ko'pligi aniq. Qancha, qanday qurollari borligidan bexabarmiz. Lekin qurollari biznikidan ko'proq ekani aniq. Qachon, qayerdan va qanday hujum qilishlarini ham bilmaymiz. Ammo hujum qilishlari shak shubhasiz. Ular Ansariyni qutqarish uchun har ishga tayyor. Gap tamom. Savollar bormi? Yaxshi. 10 minutdan so'ng jo'nab ketamiz. Omad yor bo'lsin. Ko'p narsani oldindan biladigan ko'rinasiz. Ayting-chi, imkoniyatlarimiz qancha? 100%. Qaytib kelishganmi? Asfala safaringa jo'nashgan. Daraxt yonida suratga olayotgan odamni ko'rdingizmi? Ha. Hey. Chalo. Bu yoqqa yur. Meni qayerga olib ketyapsiz? Ser, men havaskor suratchiman. Mana hujjatimni ko'ring. Bitta surat uchun 250 rubl berishadi. Shuni orqasidan kun ko'rib kelaman, ser. Chandangarhga maxsus guruh ketayotganini eshitib qoldim. Shunga bir nechta surat ishlasam, sal ko'proq haq olarmikanman degandim. Nima qilyapsiz, sohib? Ser, axir meni tirikchiligim shu-ku, ser. Men boshqa bunaqa qilmayman. Iltimos. Go'shayni ko'tarma. Rekha aytmabdi-ham shu yerdamiding? Aytgan suratlaringni jo'natib yuborganman. Menda hech nima yo'q. Unda bu qanday qolib ketibdi? Buni namuna uchun chiqarib ko'rgandim. Bilmadim qanday qolib ketibdi. Xato qilibman. Bu xatoyini men tuzataman. Lekin ikkinchi xatoyini nima qilaman? Ikkinchi xato? Politsiya. Sen yetaklab kelgan. Hozir tashqarida turgan politsiya. Men ularni tinchitaman. Tinchitaman. Sen tashvishlanma. Tashvishni yo'q qilishning yo'li bitta. Ovozingni o'chirish. Bundan chiqdi. Sen meni menga qarab bunday qila olmaysan. Axir necha yillik do'stmiz. Xotinim sen bilan aka-singil tutingan. Sen meni o'ldira olmaysan. İltimos. İltimos meni kechir. Boshqa bunday xato qilmayman. Aytganingni qilishga tayyorman. Ket desang, shahardan butkul ketaman. Rahmi kelsin. Xotinim, kichkina qizim bor axir. Mendan boshqa hech kimi yo'q ularni. Qizim yetim bo'lib qolmasin. O'ldirma meni, iltimos o'ldirma. Oilang bilan qolishing uchun nima qilishing mumkin? Har nima qilishim mumkin? Meni sotishing mumkinmi? Yo'q, men bunday demoqchi emasdim. Hech qachon bunday qilmayman. Oilaga bo'lgan mehrim g'alatida. Ba'zida odamni hayvonga aylantiradi. Ba'zan esa hayvonni odamga. Omading bor ekan, omon qolding. Iya, aka qachon keldi? Hozirgina kirib turgan. Salom. Salom. Voy, ularga nima bo'ldi? Hech nima. Nima bo'ldi? Sizlarni rosa sog'inibdi. Ha, shunday-ku, lekin dadasining erkatoy qizi kim bo'lmoqchi? Qo'shiqchi bo'lmoqchi. Qiziqishi zo'r. Shunaqami? Ishdaydi-chi. Qizim, amakinga qo'shiq aytib ber. Har onuz garib barat chiroyi bu olamning bu go'zal hayotdan zavqolib yashar. Kirib ko'raylik-chi. Barakalla. Mayli, men boray. Aka, ovqatlanib keting. Boshqa biron kun kelarman.
Rahmat. Sizga nima bo'ldi? Yig'labsiz. Nega buncha hayajondasiz? Yo'q. Hech bir yo'q. Kim? Politsiya. Politsiya? Eshikni oching. Politsiya nima keladi? O'zim gaplashaman. Sen eshikni och. Sveta, bu shayni ol. Hoppayjon. Bu go'zal hayotdan zavq qolib yasha. O'tkinchi dunyo. Doktor Iqbol Ansari. Senga o'xshagan bir ikki ko'rnamaklarni deb butun bir qavm yomon otliq bo'ladi. Lekin buni senga farqi yo'q. Chunki sen o'z manfaating uchun hatto tuqqan onasini ham sotadiganlardansan. Aytishlaricha shu kungacha og'zingni ham ochmaganmishsan, gaplashmaganmishsan. Yaxshi. Biz ham seni eshitish yoki gaplashish maqsadida kelmaganmiz. Mumbai sudida keragini so'rab bilib olishadi. Sudga biz olib boramiz. Sheriklaring seni qutqarish maqsadida 8 nafar hamkasblarimizni beshafqat o'ldirishdi. Ular uchun ham qasos olishimiz kerak. Olamiz ham. Bu yerga o'ch olish yo qurbon bo'lish uchun kelganmiz. Menga quloq sol, Ansari Babu. Adolat ikki ko'rinishda yuziga chiqishi mumkin. Biri sud jarayonida. Hozirgina katta sohib tushuntirganlaridek. Ikkinchisi suddan tashqarida. Uni men tushuntiraman. Meni hisob-kitobim bo'yicha senga ikkinchisi ma'quldek ko'rinadi. Yodingda bo'lsin. Yo'lda biror ishkal chiqargudek bo'lsang, o'sha yerni o'zida hukm chiqarib qo'ya qolaman. Na sudya, na advokat kerak bo'ladi. Bitta o'q bilan muammo hal bo'ladi. Orqadan miyangga otaman, peshoningdan chiqadi. Tushundingmi? Senga aytyapman. Ha, shogird, ko'rdingmi? Bobladim-a. Buni nimasi qahramonlik ekan? U qafasda bo'lsa, qarshilik ko'rsata olmaydi. Zo'r gapirding, zo'r barakalla. Oramizdagi hisob teng bo'ldi, ha? Ansari. Uning lom-lom demasligi, chorrahada uyushtirilgan hujum. Ansari menga yoqmayapti, janob Shirvastav. Undan tezroq qutulsak yaxshi bo'lardi. Bemalol nafas olardim. Sizga omad tilayman. Omad tilayapsizmi yo ta'ziya izhor qilyapsizmi? Sir, kichik parilar maktabidan Mahalakshmi ismli ayol qo'ng'iroq qilyapti. Aytishicha ijarada turgan kimsalar terrorchilarmish. Kichik parilar maktabi. Tembinaka hududida. Maktab qarshisida telefon butkasi bor. O'sha yerda politsiya xodimlarini kutib tursin, hech kimga indamasin. Xo'p, sir. Ruxsat bersangiz, biz ham guruhimiz bilan albatta. Uzr.
Asir. Ha, Anand. Siz kuzatishni topshirgan Bahagul ismli havaskor suratchini oila a'zolari bilan o'ldirib, uyni portlatib yuborishibdi. To'rtta politsiya xodimi ham qurbon bo'lgan. Ansari biror nima dedimi? Biror kimsa yo biror narsa haqida gapirdimi? Sir, haligi hozirgina ma'lumot olindi. Terrorchilar yashiringan joy aniqlandi. Biz o'sha yerga ketyapmiz, sir. Kichik parilar maktabi. Qarang, men yura olaman, sir. Yugura olaman ham, sir. Qarang. Seni tashlab keta olmaymiz, Darki. Rahmat, sir. Birga olib ham keta olmaymiz. Foydam tegib qoladi, sir. Charchagansan, quvvatsizsan. Sog'lig'ing ham yaxshi emas. Sen ishlashing emas, dam olishing kerak. Petroli. Juda xotirjamsiz. O'qitmasnimcha ham kiymadingiz. Mahallakshmi ogohlantirdilar-ku. Qo'y o'sha mahallakshmini. Ismidan ma'lum. Yoshi 75 da. 1936-yili tug'ilgan. Televizorga termilib o'tiraverganidan zerikib bir tomosha ko'rsatay degan. Va politsiya mahkamasiga qo'ng'iroq qilgan. Endi televizorda ko'rsatishadi. Suratlari chop etiladi. Qayoqdan oldingiz bu gaplarni? Politsiyachilarni sezish qobiliyati bo'ladi. Bu hamma politsiyachilarda ham bo'lavermaydi. Kamina Xudoning suygan bandasi. Bu tuyg'u menda ko'proq. O'zing hali guvohi bo'lasan. Borganda ko'rasiz. Formadagilar orqamda. Oddiy kiyimdagilar atrofimda yuringlar. Qani, ketdik. Nima degandim senga? Kechirasiz. Siz qo'ng'iroq qilganmidingiz? Ha, men qo'ng'iroq qilgandim. Qoyil. 1936-yil tug'ilgansiz-a? Voy, qayerdan bilsiz? Ular qayerda? Ular uyda, yig'lashyapti. Nima? Nimaga yig'lashyapti? Aytdim-da kelishinglarni. Nega aytasiz? Shundan keyin jiyan bo'lib sizlarni kutishyapti. Bizni politsiyachilarni kutishyaptimi? Iya, siz politsiyadamisiz? Bo'lmasam-chi? Ustaxonadamisiz? Ustaxona? Nevaralarim televizorda musobaqa ko'rishayotgandi. Televizor o'chib qoldi. Televizor ustaxonasiga qo'ng'iroq qilib ularni kutib turibman. Siz mahalla kishimi emasmisiz? Men sapnaman, sapna. Sir, sezish qobiliyatingiz pand berdi. Ularniki o'ngidan keldi. Voy, bu ko'zlar jonni oladi-ku, ha? Xonim, ayting-chi siz. Bir daqiqa shoshmang. Menga ayting, inspektor Shekhar varmaman, uni boshlig'i bo'laman. Gapiring. Men haligi ulardan ham katta boshliq yeb qoldilar. Podpolkovnik Soxov. Yaxshisi ularga ayta qoling. U yerdan hech kim chiqmadimi? Yo'q, do'kon oldida kuzatib turgandim. Shu paytgacha hech kim tashqariga chiqmadi. Qays xola. Ana. Nima bu yerda otishma bo'ladimi? O'qotasizlarmi? Shunaqa bo'lish mumkin. Xodimlar bilan bolalarga ayting, hammalari xonalariga kirib, eshiklarni yopib olishsin. Savant. Labaser. Bolalarni olib kiring. Qani bolalar, yuringlar ichkariga kiramiz. Idishlar hali issiq. Hozirgina ketishibdi. Xabar qiling, hududni qurshab olishsin. Xo'p, sir. Tuqqan onasi ham tanimaydi. Basharasini bechab tashlashibdi. To'pponchani ham qoldirishibdi. Sir, qo'llarini kuydirishibdi. Barmoq izlarini olishni ham iloji yo'q. Bilakman. Thank you.
har qancha savolingiz bo'lsa, politsiya mahkamasiga borgach javob beraman. Lekin anavi murdani. Oy, menga qarang. Xuddi biz olib kelib yotqizib qo'ygandek qichqirasiz. 10 kundan beri siznikida mehmon bo'lishgan ekan. Menga qarang. U xonani ijaraga maktab noziri bergan. Terrorchilar ekanini qayoqdan bilsin? Unga tartibsizliklar haqida film suratga olyapmiz deyishgan ekan. Insofli jinoyatchilar ekan. Suratga olgani kelishgan ekan, suratga olib jo'nashibdi. Nimasi kulgili? Latifa aytdimmi sizga? Ey, Rakvali, xonimga sovuroq ichimli ber. Menga qarang, xonim. Nega endi bugun qo'ng'iroq qildingiz? Mana buning uchun. O'q. Bolalar o'ynab yurib, ularni xonasidan topib olishibdi. Shuning uchun bugun qo'ng'iroq qildim. Bo'ldimi? Menga qarang, xonim. Bu juda muhim. Ayting-chi, bu xonada turgan odamlarni taniysizmi? Tikilib qaramaganman, lekin bir ikkitasini ko'rsam taniyman. Lekin bugun kunduzi bir odam keldi. Uni chehrasini hech qachon unuta olmayman. Xonim, sizni tushunib turibman. Bularni xavfsizligini ta'minlashimiz kerak. Xo'p. Balkonning janoblar bilan gaplashing. Bir kishini xonaga, ikkitasini tashqariga. Men bu yerda yashamayman. Men uyimga, Mumbayga ketaman. Bu yerda bolalar bilan mashg'ulot o'tkazish uchun kelganman. Menga qaranglar. Fuqarolik burchimni bajarib, sizlarni chaqirdim. Endi tinch qo'yinglar. Bu yog'i sizlarning ishingiz. Meni qo'riqlashning nima keragi bor? Menga hech qanaqa qo'riqchi kerak emas. Bu sizning xavfsizligingiz uchun. Men qarang, xonim. Siz to'qnashgan kimsalar sizni aslo unutishmaydi. Ular juda xavfli kimsalar. Ortlaridan iz qoldirishmaydi. Bittasi ne ko'yga tushganini o'z ko'zingiz bilan ko'rdingiz-ku. Sir, ertaga biz ham Mumbayga ketamiz. Birga keta qolsinlar. Sir, yaxshi fikr. Shunday qilish kerak. Bir daqiqa. Yaxshi. Bir daqiqa bo'lardi. Boshqarma bilan gaplashishim kerak. Bemaslahat ish qila olmayman. Sizlar bilan xavfsizlikda bo'lishimga kafolat berasizmi? Ular bu uyda 10 kun yashashdi. Hech qanday xavf sezilmadi. Faqat sizlarga qo'ng'iroq qildim. Qolaversa bu haqda hech kimga og'iz ham ochmadim. Ammo ular negadir birdan g'oyib bo'lishdi. Shubhali. Hech kimga ishonmang, Anand. Faqat ko'ningizga qarab ish tuting. Rejamizni o'zgartirmoqchiman, ser. Qanday ma'qul ko'rsangiz, shunday qiling. Xo'p, ser. Haligi qizni mahalla kishmini nima qilaylik? Aytganingizdek, uni ham hayoti xavf ostida. Birga olib keling. Sudda az qotib qoladi. Xo'p, ser. Tushundim. Nega safar rejasini o'zgartirmoqchisiz? Tayyorgarliklar ko'rib bo'lingan-ku. Ha, tayyorgarliklar bo'lgan. Ertaga jo'naydigan Mumbai Express poyezdiga chiptalar buyurilgan. Sibir vagonining 24 dan 29-gacha bo'lgan joylari. Siz buni qayerdan bildingiz? Qog'ozlar mening tortmamda, bu haqda faqat men bilardim. Boshqalarga ham ma'lum ekan. Bu qog'ozni murda topilgan xonadagi tortmadan olgandim. Qog'ozga barchasi yozilgan ekan, bemalol o'qib olsa bo'ladi. Jinursun, to'fon boshlanyapti. Sohib. Bir daqiqa, sohib. Ansarini onasi ser. Bu haromi og'zini ochgisi kelmaydi. Bu kampir esa chakiga tinmaydi. Necha kundan beri shu yerda. Ertalabdan beri sizni so'rayverib bezor qildi. Bir daqiqa, sohib. Bir daqiqa. Ser, miyasi achitadi. Haydab yuboraman. Shoshma. Darvozani och. Sohib. Ansarining o'g'li. Men bir savodsiz kampirman. Nimalar bo'lyapti bilolmayapman. Lekin odamlar o'g'limni josus deyishyapti. Bo'lib o'tgan qirg'in barotni u qilgan deyishyapti. Agar shu gaplar rost bo'lsa, shunday bolani dunyoga keltirgan menday onaga la'natlar bo'lsin.
Lekin onalik qalbim balki u begunohdir deyapti. Sizga ishonaman. Adolat bilan ish tuting. Agar u gunohkor bo'lsa, mayli dorga olsinglar. Lekin Xudo haqqi, uni sudga olib boring ser. Yo'lda o'ldirib qo'ymanglar. Ertaga o'g'lingiz bilan ko'rishasiz. Sudda. Ya, nima qilyapsiz? Deraza va eshik oldida turish xavfli. Tayyor nishonga aylanishingiz mumkin. Kechirasiz. Qo'rqitvordimmi? Yo'q, hech qisi yo'q. Ertalab ham haligi joyda biroz keskinroq gapirib yubordim. Hech qisi yo'q. Umuman olganda, qizlar bilan gaplashishda sal g'orromanda. Mulozamat, iltifot deganday. Mahatre? Yo'talavermay, biror dori ichmaysanmi? Nima deyotgandingiz? Yo'q, siz gapirayotgandingiz. Ko'rdingizmi? Qiz bolani oldida nima jin uradi meni? O'layger, hayronman. Bu tabiiy. Siz politsiyachisiz. Bundan ham hayratlanarlisi, sizdek go'zal qiz Chandargaxdek kichkinagina shaharchada shunday katta xayrli ishlarni qilib yurishi menga o'xshar ekansiz. Bolaligimdan xayriya ishlarini qilishni orzu qilardim. Shuning uchun politsiyaga kirdim. Ishga kirgach qarasam, siyosiy o'yinlar, aldo, korrupsiya qanchalar jirkanch. Politsiyani tashlab sizdan birga ishlasammikan? Mahatri, dori ichirib qo'yaymi bolam? Ha, nimadir deyotgandingiz. Yo'q, bu safar ham siz gapirayotgandingiz. Qarang-a. Bular eng yaxshi haydovchilarimiz. Mumbaygacha bo'lgan yo'llarni juda yaxshi bilishadi. Bu korporat sen biriga borasan. Ha, janob shu yerdalar. Lekin kimligingizni ayting. Kim ekan Ashvin? Sir, bir odam sizni so'rayapti. Eski qadrdon do'stiman deyapti. Ismini aytmadi. Alo. Xush kelibsiz. Chandangarhga xush kelibsiz. Kim bu? Uyimga kelgan ekansizlar, afsus o'zim bo'lmabman. Telefon orqali siz bilan gaplashishga harakat qildim. Telefon jiringladi, lekin go'shakni ko'tarmadingiz. Aqlingiz hozir ham chakki emas, podpolkovnik sohib. Yaxshi. O'lja qanchalik chopqor va epchil bo'lsa, ovchi shuncha zavq oladi. Kim o'lja yoki kim ovchi? Bu keyin ma'lum bo'ladi. Aniqlashga urinyapmiz. Qiyin bo'lyapti. Stansiyaga yaqin joy poyezd ovozi eshitilyapti. Nega jimib qoldingiz, do'stim? Ko'chayotgan. Eslashga harakat qilyapsizmi? Meni yaxshi biladigan ko'rdasan. Qadrdon do'stlaringizni unutganga o'xshaysiz, podpolkovnik sohib. Lekin men unutmayman. Sir, stansiya atrofidagi barcha telefonlar uzib qo'yildi. O'sha atrofdagi biror restoranda bo'lishi mumkin. Yaxshi. Unutmayman ham. Kechirmayman ham. Sir, shahardagi bar va restoranlarni tekshirdik. Barchasi yopiq ekan. Bir daqiqa. Qarachi, kim kelibdi? Kim o'qayotgandi? Bo'ling, qaray qoling, ajoyib. Kimsiz? Kim kerak sizga? Bu meni uyim-ku. Meni uyimda. Men istagan joyimga kirishim mumkin, sohib. Ansarini topaman. Bugun sizga omad kulib boqdi, omad qoldingiz. Bundan buyon omad har doim kulib turmasa xolis xarob. Menga esa birgina imkon yo'q. Alo. Agar xotinim bilan qizimga biror nima qilgudek bo'lsang, xayrli tun. La'nata. Ola, bosayinchi. Ola qol tezroq. Alo, Jaya. Anand, gapiring. Ha. Yaxshimisizlar? Ha, yaxshimiz, tinchlikmi? Sarika xona. Shu yerda. Salom dada. Nima gap? Yo'q. O'zim shunday sizlarni eslab, haligi soqchi tashqarida turibdimi? Ha.
Nima edi? Yaxshi. Anand. Nega buncha bezovtasiz? Yo'q, yaxshiman. Uxlanglar. Ha, ko'rishguncha. Xayr. Demedi sahab, ısık çay. Oy casus uke, ıkbal uke. O katlan ol. O çiğinden ölseyin palitse kadımlarını yaman atlık kılışadı. Sen olup gidi veresen balagi biz kalemiz. Nege kalmış sen? Al ye. Ama hatre, nege onu bir zata kıl yapsan ha? O kat yeme yaptı. Karnı açken de yedi de. Oy, yesen mi? Yemeseken. Buranlama işesen mi? İçmeseyken, karnı açken de ağzını açıp soruydu de. Sahip avukatlandır de kendiler. Sahip aittiler mi? Ha? Men yıkara brother, sahip aittiler. Demen de kval. Ne giymeysen haramı, yarozu tutken mi sana? Yaramaz. Var, sahip gait. İyi de kendin yeba aldı. Geç geçe karnı açmaydı, avukatını menge verip git. Hacı aya. Ular bilan gaplashib kelishib qo'ydim. Ha, ular bilan ham gaplashdim. Dasturxonni chiroyli qilib bezatishadi. Endi quloq sol. Ana u firmadan gulchilar kelsa, avval suratlarni yaxshilab ko'rib chiqib, ma'qul kelganini buyur, xo'pmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Tashlanaverma. Sarigiga aytib qo'y, sovg'aga berish uchun. Hoy, bir daqiqa. Bu qanaqa soat? A? Sir, bu panera nemislarniki. Ha, panera nomli nemislarni sotidan olamiz. Qancha turadi? Sir, narxi 5000. Ha, unga ayt. 3-4 ta soat olamiz. Yo'q, sir. 5000 rupiya emas, 5000 dollar turadi. Telefon. Ha, Jaya, gapimni eshit. Yaxshi bunday qilamiz. Hindiston soatlardan olamiz. Ha, yaxshi bo'ladi. Sovg'a qilishgan. Undan so'radimmi? Mahalakshmiji uyg'oning. Haydovchiyam uxlab qolishi mumkin. Gapirib keting. Siz gapiryapsiz-ku, gapiravering. Kesatyapsizmi? Yaxshi, yaxshi. Bo'pti, bir savolimga javob bering. Shu Mahalakshmi degan ismni qayerdan topgansiz-a? Topmaganman, ota-onam qo'yishgan. Nima? Biror muammo bormi? Muammo yo'q, lekin siz bilan gaplashayotganimda ro'paramda bino turgandek bo'ladi-da. Nima? Ha, menga qarang, Mumbaydagi ko'p joylarning nomi siz bilan adashdi. Xo'sh, Mahalakshmi palatasi, Mahalakshmi boshqarmasi, Mahalakshmi dahasi, Mahalakshmi jamiyati, Mahalakshmi stansiyasi, Mahalakshmi ochchopari, Mahalakshmi lotareyasi. Ha, lotareyadan yutib turaman. Eng zo'r yutuq bugun chiqdi. Otishma. Otishma? Qayerda? Rembo, otishma sahnasini suratga olishyapti. Hadi qurolni o'ynataverma. Qani endi hayotimiz ham shu filmlardagidek bo'lsa, rostsa maza bo'lardi.
Nimasi maza ekan? Ast so'ramang. Rosa maza bo'lardi-da. Odam dilidagi gaplarini ochiq, bemalol to'lib toshib aytgan bo'lardi. Ha, siz raqsga tushishni bilasizmi? Nima? Voy, bu moviy ko'zlar jonni oladi-da. To'xtat. Ketga o'tinglar. Nima bo'pti o'zi? Mashina to'ntarilib ketibdi. Ey, yurmaysizlarmi, hoy? Iltimos, ketga o'tinglar, xalaqit beryapsizlar. Mashinaga chiqing. Sir, 3-4 soat yo'qotamiz. Yaqin atrofda tuproq yo'l bor. O'sha yoqdan borsak 4 km yutamiz, sir. Hayda, hayda molingni. Yo'l beringlar. Ey, ne yaqin. Ketga o'tinglar. Ketroqqa o't. Yo'l beringlar deyapman. Selam, selam. Nari tur. Qani? Nari tur, qoch. Sen u yoqqa. Qoch, qoch. Qochinglar. Kelavering, sir, kelavering. Kelavering, kelavering. Qochinglar. Qani? Ketga o'tinglar. Yo'l beringlar. Vot, vot yapman. Yur, qayda, qayda. Qoch. Haydaver, haydaver, haydaver. Qoch. Qochlaring. Yo'l beringlaringcha. Haydam olinglar. Qani? Haydam olinglar. Tezroq bo'l. Yur, qoch, chetga qoch. Qayda, qayda. Alo. Ya, mushkayni olib qoldingizmi, janob podpolkovnik? Bu yog'iga nima qilasiz? Gapiring. Kimni qidiryapsiz? Ansardagi ko'zquloq bo'l, bexos kelaman. To'xta! Ashwin! Shwin! Tezroq Shwin! Yo'lni bo'shating! Bo'shating yo'lni! Hayda, hayda!
Talaba. Nega professorni ketidan yugurding? Kim aytdi senga, ha? Xudoga shukr, hech nima bo'lmadi. Ha, lekin nima uchun bo'lmadi? U hayotini xavf ostiga qo'yib, turqini ko'rsatib qochib qoladigan ahmoqlardan emas. Biror maqsadi borki kelgan. Lekin nega keldi-yu, nega qaytib ketdi? Yo, u yaramas biror ish qilib ketganmikan? Ansari qamalgan mashina tomida o'zim turgan edim. Hech kimni yaqin keltirmadim. Demak, jip. Ha, jip. Uni yonida kim bor edi? Tush! Orqaga ol! Tezroq bo'l, orqaga qayda! Tezroq bo'linglar! Tezroq bo'linglar! Nasiba dinglarmi? Hammasi joyida. Qariyat. Shunchaki yo'lovchi bo'lsa kerak. Ularni ko'rib qo'rqib ketdi shekilli. Kim o'lgan u, kim tirik qolganini aniqlash maqsadida kelgan bo'lishi ham mumkin. Yana bir muammo sir. Mashina o't olmayapti. Mashinamiz buzilib qoluvdi. Men nima qilay? Biroz dam olmoqchi edik. Demolla sohib uyda yo'llar. O'zim gaplashaman. Bir necha soatgagina. Sohib unamaydilar. Bir necha soatga deyapman-ku. Sohib yo'q demaydilar. Iye?
Ana u, o'sha sohibku, Pokiston josusi, uni televizorda ko'rgandim, u uyimizda. Uyda yana kimlar bor? Ramdas tog'a bilan kaminanandan, men oshpasman. Telefonim ishlamayapti, sizlarnikichi? Bu yerda ularingiz ishlamaydi, ha? Bu yerda faqat bizni telefon ishlaydi. O'tirib turinglar, hozir suvob kelaman. Kamlesh. Ha, sir. Ansar endi yashab qo'rqinglar. Shahar balet. Labay. Mashinadan tushating. Xo'p, sir. Shahar. Ashvin. Ishlaman. Muhatira. Barcha kirish chiqish joylarini o'rganinglar. Okay, sir. Xo'p, sir. Sir. Kim bu? Sir, anan gapiryapti. Sir, jibimizga portlatkich qo'yishdi. Portlab ketdi. Yaxshiki, hech kimga ziyon zahmat yetmadi. Qayerdaligingizni ayting, hoziroq qo'shimcha kuch yuboraman. Sir, asosiy yo'ldan kelishda Pirbar ko'chasidan chapga ketgan tuproq yo'ldagi oxirgi uy. Yaxshi. Ha, aytgancha, u yerdan qimirlamanglar. O'sha yerda bo'linglar. Xo'p, sir. Rahmat, sir. Rahmat. Hey. Telefon haqini kim beradi? Ha? Oy, nima? Nega soxtadan so'raysan? Qancha bo'ldi? Men beraman. Asir, qancha? 30 rupiy. 30 rupiy? Shoshma. Hozir. Sizlarning cho'ntaklaringda pul nima qilsin? Axir, tekin tomoqsizlar-ku. Ey. Ha. Bo'pti, men beraman. Bering. Men keyin sizga beraman. Yodingda bo'lsin. Ular faqat qorishni bilishadi, berishmaydi. O'chir. Bore. Mahalakshmiji, qo'rqmang. Kim qo'rqyapti? Bilib qo'ying, bu yerda har nima bo'lishi mumkin. Sichqon, ilon, chayon. Tashvishlanmang, ulardan qo'rqmayman, shunaqa. Zaharli ilondan ham qo'rqmaysizmi? Yo'q. Siz hech nimadan qo'rqmaysizmi? Bolaligimda qo'rqardim. Nimadan? Uxlamagan paytlarimda oyim, qani tez uxla, yo'qsa politsiyachini chaqiraman derdilar. Politsiyachilarni Gabbar Singhga aylantirib olgan ekansizlar-da. Bu tomonga qarang, bu joyda ajinlar ko'p bo'ladi, arvoh bo'lishi ham mumkin. Arvoh? Lekin siz qo'rqmang, men borman u, xavf-xatarga balogardon. Shu yerda o'tiring, men yoningizda bo'laman. Tong otguncha sizni himoya qilaman. Kech ham xavotir olmang, ruhlar menga cho'tamas. Bemalol yotavering. Keling, mana-mana yoping-da uxlang. Qo'yaveringchi. Tashvishimni qilmay qo'ya qoling. Annaga qo'yaverar ekanman, ajina har nima qilishi mumkin. Nima qilishi mumkin? Voy dod! Tog'a, politsiyachini qo'rqitasizmi? Chiroq ham keldim-da. Tog'a, bu yerda jinlar bormi? 18-ta. Ha, eshitdingizmi? 18-ta. Xo'sh, endi nima deysiz? 18-ta? Juda zo'r-ku. Jinlar haqida ko'p eshitdim-ku, lekin hech ham ko'rmagandim. Sizdek pahlavon turganda ularni kelmasligi aniq. Shuning uchun hoziroq keting, bora qoling. Shoshmang, gapimga quloq soling. Mahalakshmiji, gapni eshiting. Hech bo'lmasa shamchiroqni berib turing. Qorong'ida pastga qanday tushaman? Tog'a! Tog'a! Meni pastga tushirib qo'ying. Xayrli kech. Bu yerda nima bo'lyapti, inspektor? Bular haligi 3 kun oldin bankni o'margan o'g'rilar. Shu yerga berkinishgan ekan. Taslim bo'lishga chaqirdim. Ular o't ochishdi. Politsiya xodimiga o'q uzishdi. Yarador qilishga urindim, lekin kunlari bitgan ekan. Na iloj. Ahmoq qilishga urinma, Angre. Bankni o'margan jinoyatchilarni men yaxshi taniyman. Bu aybsiz kishilarni pul evaziga o'ldirganga o'xshaysan. Shu bahona jinoiy ishni yopib, suvdan quruq chiqmoqchisan.
Lekin bu safar hiylang o'tmaydi. Men ham shuni o'ylab turgandim. Hikoyam tugallanmaganday tuyulgandi. Bitta odam o'ldi nima-yu, to'rttasi o'ldi nima? O'qlarimdan 5 kishi o'lsa-yu, ular otgan o'qlar hech kimga tegmasa. Kech bo'lmaganda bitta politsiyachi bo'lish kerak-da. U yuqori lavozimli ofitser bo'lsa, hikoya yakuni juda zo'r bo'lardi. Afsuslanasan, qattiq afsuslanasan. Hello? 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 Ha, demola sohib. Ha, menman. Eshityapman. Hello? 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 Qotqa siz. Uzrib qoldi. Hammani chaqiring, yo'lga chiqamiz. Xo'p, sir. La'nat. Yeah.
Nima deb yozibdi? Ansariyni chiqarib yubor. Yo'qsa ichkariga kiramas. Ashwin, qancha o'qingiz bor? 3ta. 7ta ser. Muhadara, 2ta ser. Menda esa 1ta. Dushmanlarimiz hisobni to'g'ri olishibdi. O'qlarimizni tugatib, endi savdolashishga o'tishdi. Sizda nechta o'q qoldi, shahar? Shahar! Nima qilyapsiz, shahar? Bu itni ko'chaga uloqtiram. Yo'q! Uni qo'yib yubora olmaymiz. Olib ham qola olmaymiz. Naydu sohib bilan gaplashdim, qo'shimcha kuch yuborishgan. Qachon keladi o'sha qo'shimcha kuch? Qachon? Hammamizni qirib bitirishgandan keyinmi? Hisobot yozish, murdalarni sanash uchunmi? Sizning gapingizga kirib, ularni kutib o'tirib o'lib ketaveramizmi? Biz kurashamiz, shahar. Qanday kurashasiz? Qanday? Ularni hujumini ko'rdik. Bizda nima bor? 7ta, 3ta, 2ta bittagina o'qmi? Ser. Hozir mana bu harom itni qo'yib yuboramiz. O'lmasa ertaga yana tutib olamiz. Shu imkoniyatdan foydalanib qolmasak hammamiz bekordan bekor o'lib ketamiz. O'limdan shunchalik qo'rqsang nega forma kiyding? Forma kiyishning mas'uliyatini bilasanmi? Burchni o'z hayotidan ham yuqori qo'ymoq. Tushundingmi? Tushunaman. Tushunaman sizni. Siz bir omadsiz politsiya xodimisiz. Omadsiz politsiyachi. Hayotda hech kimdan hech nima olmagansiz. Ammo hech kimga hech nima bermagansiz ham. Bir umr boshqarma buyrug'ini bajarib kelgansiz. Shu topshiriqni bajarib bo'lsam, obro'yim oshadi. Nomim chiqadi. Oila a'zolarim kirilib yurishadi degansiz-da. Shundaymi, a? Lekin biz... Bu xudbinlar rejangizni deb o'lib ketishni istamaymiz. Qoching yo'ldan. Qoching. To'g'ri ekanman. Bu yerda men boshchilik qilaman. U hech qayerga ketmaydi. Bu meni buyrug'im. Buyrug'ingizga ham. Shu xizmatga ham. O'zingizga ham tupurdim. Diyonatsizligingizni bilardim. Bugun qo'rqoqligingizni ham ko'rsatdingiz. Ahmoq, men hammani o'ylayapman. Gap sizni yoki meni hayotimizda emas. Gap mening vijdonimda. Vijdonim esa podpolkovnik sohib haq deyapti. Qurolingizni tushiring. Sen meni otasanmi? Ha? Chet el josusini deb menga o'q uzasanmi? Shu xoinni deb sen o'ldiring. O'ldiring. Gumdon qilinglar meni. Sizningcha ular meni qutqarish uchun izma-iz kelishyaptimi? Yo'q. Ular meni o'ldirishmoqchi. Ha. Qachondan beri ta'na-dashnom eshitaman. Xoin. Chet el josusi. Pokistonlik. Hindiston farzandi bo'la turib shuncha bo'xtonlarni eshityapman. O'lik xona, men qonunga xilof ish qilmayman. Bu uch murdani qayta ekspertiza qilish kerak. Aniq bilmay turib xulosa yozib bera olmayman. Nima uchun sohib urishyaptilar? Chunki bular namoyish paytida o'ldirilmagan. Avval zahar berib o'ldirib, keyin badanlariga jarohatlar yetkazishgan. Doktor, ishingizdan ayrilishingiz mumkin. Kechirasiz. Ishdan ketsam ham qalbaki ma'lumotnomaga imzo chekmayman. Quloq soling, shoshmang doktor. Men bu xaskar Joshiman. Jamoatchi muxbirman. Uch murdani ekspertiza xulosalarini menga bu masalada yordam bera olmayman. Uni politsiya ko'radi. Bu ishlarni politsiyaning o'zi qilgan, ser. Unda katta bir amaldorning qo'li bor. Diyatxar? Shunday. Vazirimiz Diyatxar. Tinchlik deb ko'krak urayotgan odamni o'zi qo'zg'olon uyushtirgan. Nimaga? Bir necha sabablari bo'lishi mumkin, ser. U yana qancha jinoyat qilgan bilmadim. Vazirni kirdikorlarini 3 kishi bilardi. Ashish Garg, Narayan Rais va Vishal Shinde. Ular vazirni fosh qilib tashlashlari mumkin edi.
Lekin bundan xabar topgan Diyatxar, uchalasini mehmonga chaqirgan bo'lib, zahar berib o'ldirtirdi. So'ng murdalarga har xil jarohatlar yetkazib, namoyish paytida o'ldirilganga chiqarib, ko'chalarga tashlab ketishgan. Siz mendan nima istaysiz? Menda Diyatxarni qora qilmishlari yozilgan hujjat bor. Agar siz o'sha murdalarni ekspertiza xulosalarini bersangiz, ularni gazetada chop ettirardim. Mana meni xulosalarim. Agar yana biror ma'lumot olsam, sizni xabardor qilaman. Mana meni telefonim. Ertangi gazetani albatta o'qing. Kechadan beri hech narsa yemadingizmi? Kecha kelgan shimimning cho'ntagida telefon raqami yozilgan qog'oz bor. Opke. Avval biror narsa yeb oling. Anisa. Xo'p desiz, Chakajon. Agar menga ham shunaqa mehr bilan gapirsa, zahar bo'lsa ham yegan bo'lardim. Siz jim bo'ling. Kecha yana kech keldingiz-a? Shahardagi ahvoldan xabaringiz bor-ku? Bizi mahallada hech nima bo'lmaydi, Kenayjon. Hamma odamlar inoq. Odamlar quyinoq, yaxshi. Hindmi, musulmonmi, hamma tinch yashashni istaydi. Lekin bu g'irom siyosat degani. Iqbol. Ha, oyi. Nima bo'ldi, o'g'lim? Kelinni aytishcha kechadan beri xayoling parishonmi? Yo'q, hech nima. Tashvishlanma. Ajmer sharifga ketyapman, xotirjamlik so'rab duo qilaman. Yaxshi. Zafaram Ajmer sharifga bormoqchi. Hozir ta'tilda. O'ylovdimki. Yo'q, Zafar bormaydi. Iltimos, dada jon, bora qoli. Yo'q. Dada, iltimos. Bo'pti. Lekin buvingni ko'p javratmagan. Ozgina javrataman, maylimi? Bo'lasi, tushmay guri. Ha, bu jonis bilan ketarkanda. Menga qara. Siz meni tanimaysan. Tashvishlanmang, ahvol ancha yaxshi. Salom sir, men Jay Bahartiman, Aj dasturidan. Namoyish haqida. Menga qarang, bu haqda. Iltimos sir. Xaskar. Xaskar nima bo'ldi? Tezroq bo'linglar ichkariga. Xaskar nima bo'ldi? A? A? Nima? Nima? Xaskar. Sir, siz so'rashyapti. A? Alo? Ey chaqqon. O'lishidan oldin bu Xaskar senga biror nima dedimi? To'g'risini gapir. Qayerda o'sha hujjatlar? Axir bu Xaskar, o'tganlarni unut. Tiriklar haqida o'yla. Bunday olganda hozir senlarda vaziyat notinch. Tushundingmi? Voy! Ko'p aljirama. Menda hech qanaqa hujjatlar yo'q. Bo'lganda ham senlarga bermagan bo'lardim. Diyatxarga o'xshaganlarni to'rt ko'chaning o'rtasida dorga osish kerak. Bas qil bu tomoshalaringni, senga o'xshagan imonsizlarni deb butun qavmimiz badnom bo'lyapti. Nimalar deyapsiz? Ha, bo'lmasa bor, uyinga borib ko'r, uyingdan qurol yarog' topishdi. Nima? Ha, borib ko'r, uyingni kurini ko'kka sovurishdi. Bor! Gapirsanglarchi, ularga nima bo'ldi? Uyimdagilar qani, Farida? Gapirsanglarchi. Qani ular? Kimning ishi bu, kimni? Aytinglar, kimning ishi bu? Dada! Tofim!
chaqqon. Quloq sol, omon qolay desang, diyatxorni hujjatlari haqida gapir. Ko'rdingmi? Bir og'iz qo'pol gaping uchun uyini kuli ko'kka sovrildi. Nega shu paytgacha aytmading? Nima derdim? Kimga ham aytardim, sohib? A? Uyimga qurol yaroq tashlab qo'yib, meni ayblagan politsiyachilargami? Yo haqiqatni anglab yetmay, meni josus xoyinga chiqarib qo'ygan matbuot xodimlarigami? Kimga ham aytardim? Aytganim bilan hech nima o'zgarmaydi. O'lishi aniq. Agar omon qolishni istasangiz, meni shu yerga tashlab ketinglar. Chunki sizlarni meni olib ketish uchun emas, men bilan birga o'ldirish uchun yuborishgan. Asarini bu yerdan olib keting. Yes. Yes. Xayrli kech. Kechiring. Taklifsiz bevaqt keldim. Nima qilay? Hukumatning topshirig'i shunaqa. Nimaga hayron bo'lasiz, podpolkovnik? Siz bajarayotgan hukumat topshirig'ini men ham bajaryapman. Farq shundaki, siz xizmat haqini chekita olasiz. Men esa naqd pulda. Keyin sizdan salgina ko'proq olaman. Bu siyosat degani ham juda qiziq ekan. Sizni meni to'xtatish uchun yuborishdi, meni esa sizni do'pposlash uchun. Qani, doktor Ansari? Shekhar ham, anavi kichkina Ashvin ham yo'q. O'yin o'ynamoqchimisizlar? Mayli, o'ynayveramiz. Natvar yaramaslarni qidirib topinglar. Mahalakshmi. Dildan suhbatlashmaymizmi? Qo'yib yuboring. Men nima qildim? Aybim nima, sohib? Ovozini o'chir. Yo'q. Ablah, qotil. Qo'yib yubor. O'lishga buncha oshiqmasang, podpolkovnik. Xotining ko'hlikkina, qizing ham chiroyli. Sen baxt qarovlarni yolg'iz tashlab ketarkansan, bir umr forma kiyib burchingni bajarib o'tding. Mayli. Qazo qilganingdan keyin xotining bilan qizingga o'zim qarab turaman. Yo'q.
Mak, miyasini mo'ljalga ol. Agar podpolkovnik qimirlasa boshqalarni otib tashlalaring. Sohibini yuziga tarsaki tushir. Yo'q. Men... Yo'q. Agar urmasang, sohibing tirik qolmaydi. Yo'q. Men... Men... Yo'q. Mak! Kalla! Hazır! Eshitildi mi? Yo'q, sir. Menga tarsaki tushgan deb eshitilganmidi? Ha, sir. Eshitilishi kerak. Mak! Kalva! Eshitdim, sir. Meni o'ldira qoling, sohib. Mayli, o'ldiring. Sen tura tur. Avval sohibingni bir yog'li qilaylik. Yo'q. Unday qilmang, sohib. Unday qilmang, sohib. Unday qilmang, iltimos. Tushunarli. Mak! Yo'q! Tarsaki deydilar. Tarsaki yegan ham yig'lasin, urgan ham yig'lasin. Sen tushirgan tarsaki meni yuzimga emas. Mana bu yerimga tegdi. Qalbimga tegdi. Meni kechirib bo'lmaydi. Menga qo'l ko'targaning uchun istasam o'ldirishim mumkin edi. Lekin sen uchun jon berish hech gap emasligini bilardim. Hayoting mazmuni faqat xizmat, burchga sadoqat. Shu bois seni o'ldirishdan avval sharmanda qilmoqchi edim. Mana hayot shunday imkon. Bugun tug'ildi. Topshiriqni bajara olmay ortga qaytasan, badnom bo'lasan. Formangni yechib olishib yuzingga tupurishadi. O'shanda ko'nglim taskin topadi. Seni bu gaplaringdan hech nima o'zgarmaydi. Ming urungani bilan to'fon yorug'likni butkul to'sa olmaydi. Kichikkina sham zimistonda ham umid uchqunini alangata oladi. Sir! Bir necha kishi yerto'laga berkinib olishibdi. Merganligingni ko'rsat. Tezroq, tezroq chiqinglar. Tez, tez. Bola qolinglar, bola qolinglar. Ansari. Hmm.
qon to'xtamayapti. Uni tezda kasalxonaga olib borish kerak. Shekhar, kasalxonaga hayding. Tezroq. Ansari biror nima dedimi? Terrorchilarning manzili haqida ma'lumot oldik. Ular kelishingizni qayerdan bilishibdi? Rejamizni o'zgartirmoqchiman, ser. Alo. Alo. Alo, Anand, qayerdasizlar? Aytgan joyingizga qo'shimcha kuch yubordik. Sizlar ketib qolibsizlar. Ansariga o'q tegibdi, tuzukmi? Ansariga o'q tekkanini siz qayerdan bildingiz? Haliga Anand, buni faqat biz va Angaregina bilardi. Ansari tirik. Biz uni albatta sudga olib boramiz. Gaplarimni pushti panohingizga aytib qo'ying. Niyatxarga. Jinnirsan. O'qni ko'p amallab chiqarib oldim. Lekin bemorning ahvoli ancha og'ir. Yana bir necha kun shu yerda qolish zarur. Yaxshi. Qaytib ketishingiz mumkin. Sizlar bu vazifadan ozod etildingiz. O'zingiz ham tushungandirsiz, bizga topshiriq berganlarning o'zi Ansarini sudga yetib borishini xohlashmayotgan ekan. Lekin shunga qaramay, bu jangni davom ettirgudek bo'lsak, hukumat bilan jang qilishimizga to'g'ri keladi. Butun tuzum bilan kurashishimizga to'g'ri keladi. Bunday olib qaraganda, Ansarini sudga olib borish juda mushkul. Tasavvur qilaylik, uni sudga olib bordik ham. Hukumat bizdan qasos oladi. Iste'foga chiqaradi. Ishdan haydaydi. Balkim qamoqqa ham tashlar. Men qat'iy qaror qildim. Oxirgacha boraman. Sizlar yoshsiz. Hayotingiz oldinda. Men qaytib ketishingizni istayman. Juda yaxshi, ser. Juda yaxshi. Ser, bu ishni o'zingiz nihoyasiga yetkazmoqchimisiz? Juda yaxshi, ser. Yaxshi. Meni gunohlarim bisyor. Ko'p xatoliklar qilganman. Lekin gunohlarimni yuvish uchun birgina imkon tug'ilganda, shundan ham judo qilmoqchimisiz? Men qaytib ketmayman. Kechqurun men oldingizda hurmatsizlik qildim. Buni uchun sizdan uzr so'rayman. Lekin haydamang, ser. Men qaytib ketmayman. Siz bilan birga boraman.
اگر آب کت مسیز آرتیزدن ازم از باره ویرمن خاسر البته باره من منم باره من سر آخر کچه منم باره من سر خزمتتن خیدل سمم مایل منم سبلن من سر فقط انصارین مومبای گال بارگون چه اوندن سوینگ بو اشتن کت من منم سیز بلن بارماخچیمان سر یخشه بگندن اعتباران مومبای بلن هیچ کنده علاقه بومیده عادی تلفوندن هم قول تلفوندن هم فایده لنمیمز نمالر دیبسن برادر اشتن کت من دیسم ما اشتن منم میندکلر کتسه بولده لیکن خرا خم مسلا باشدن باشده یپ من سیم بسن یو اشتن کت من دیسن نیه کتسن آقاینا نیگه اشینی تشلر کنسن نمو چون اشتشم کره شو تاپشیخنو بجرش دوامده 100% زمین بولدم کی اولار میان ارزو قیگن شرفلی برشنی بجرش کی امکان بیرش مسیکن اولار بیورگن اشنه بجرش کی اسه میانی وجدانم یول قوی مسیکن نما دیاتخار و نایدو که به خواهینلرگه تازم قلشم گره ایمه؟ منگه قره اولر بلن سین نما اوشالرگه خزمت قلش چون فارمه کی گم بدم یاق سر قانه اوزیز ایتین شلرن دی فارمه کیشم گره ایمه؟ سر پلکومنیک ساخب گلدلر کچرسز من خبر برگندم من بلن پلیسیا محکمسیگه بارشیدلرگه تور کلده اگه اپنگز بوسه کمیسر ساخب گیتین وزر جنابلار گیتین بزگه انصارین خبزگه آلش و سیزلرنه بوشتن چیتلشترش بویردگن بز اوز برچمزن بچر یپمز سیز برچینگیز نمدن ایبارد ایدین سیزو بزی برچمز خنده صدر کشنه خان گرخنه تی پنگز ده انا شونده یازرگن شونر بزگه دستور الامل صدر کشنه یخش آدملرن حمایه قلماق خان گرخنه آجزلرگی سویان چیخ بولماق اما بس نمقل یپمز بایلیگ اچون عمل اچون دیادخار کبر رزیل سیاستچلر پایگ باشور باقتمز دکتر انصاری اوز برچیدی بجریات کنده اونی خیاتن انا و دیادخار خرامو پایمال کلده اوز برچیدی اینسپیتر خطه گخار پرد خم بجریات کنده چندان گرفته شکید کرد که یاشی گیتر خم اوز برچلرن بجرشات کنده برچ شو برچنو بجرماغ اچون 48 ساعتن بیر اولم بلن آلش باقتمز جان آلب جان بیرمز باشلقلرمز ایسا بزده لقلت شبت قرام دیادخار کت بکت قانونو بسو یبت رهبرمز افیسر نایدو ایسا اونگه دلالی قلی یبت گرمستر چی نرسن ساتم ساقب بو اشنو قویب دور ایلیک اگر پالیسانی حقوقی اوزده بوسا حکومت ارالش بسا شخرده حتی بالا قولده گی اوینچاخ نخم برو تارتو آلمگم بولرده لیکن حقیقت شونده کی پالیسی فرمسن کی بالگه نابکار یرمستر برشن نقاب قلی والیب بیگناخ آدملرگه ظلم اتکذب کلش باقده
Bizdan shaharni supurib sidiradigan farroshlar yaxshiroq. Ular ham bir xil forma kiyishadi, lekin shaharni turli chiqindi axlatlardan tozalashadi. Janob Satema. Burch hissi bizni. Ansarini sudga olib borishga undamoqda. Haqiqatni yuzaga chiqarishga da'vat qilmoqda. Shunday qilamizmi? Agar sizni burchingiz bizni to'xtatish bo'lsa, orqamizdan o'q uzishingiz mumkin. Ma'qulmi? Bo'lmasa, ayting o'sha pushtipanohingizga. Ularni sudga olib bormasam odam emasman. Hallo. Sir, komissar o'rinbosari janob Naydu qo'ng'iroq qilyaptilar. Hallo. Satem Mansir. Kasalxonaga bordim. Uni politsiya idorasiga olib keldim. O'sha yerda bo'lsin. Xo'p, sir. Gapim quloqingizda bo'lsin. Sha'nimizga to'qishmaslik kerak. Xo'p. Bu vazir janoblarining buyrug'i. Surishtiryapmiz, sir. Qidirilayotgan odamlarni topolganimizcha yo'q. Topilishi bilanoq sizga qo'ng'iroq qilaman, sir. Burchimni yodga solib qo'yganingiz uchun minnatdorman. Ansari tuzalmaguncha shu yerda qolishingiz mumkin. Bu yerda yolg'iz nima qilyapsiz, Shekhar? Nimani o'ylayapsiz? Nimani ham o'ylay, mahalla kishmi. O'ylaganlarim noto'g'ri. Qilgan ishlarim noto'g'ri. Ota-onam kim bo'lganini ham bilmayman. Ularni ko'rmaganman. Yolg'izlikda katta bo'ldim. Faqat o'zimnigina o'yladim. Na yaxshi inson bo'laldim, va na yaxshi ofitser. Unday demang, Shekhar. Siz tufayli hammamiz tirik qoldik. O'sha uyda portlab o'lib ketishimiz mumkin edi. Gap bunda emas. Hatto sizga ham yomon ko'z bilan qaragandim. Endichi? Endi yaxshi odam bo'lmoqchiman. Podpolkovnik sohibdek. Bilaman, bu juda qiyin. Lekin albatta ularni izlardan boraman. Men ham siz bilan birgaman, Shekhar. Siz bilan birgaman. Va'da berasizmi? Va'da beraman. Mana bu suratdagilarni ko'rganmisizlar? Yo'q, ko'rmaganman. Biror xabar bormi? Angrenni xabari bor. Qidirishyapti. Hammasi seni deb bo'ldi, Naydu. Sen sababchisan. Seni odaming o'sha kasofat ansarining uyga qurol-yarog' tashladi. Hibsga ham oldi, lekin u ahmoq. Ansaridan hujjatlarini ololmadi. Uni og'zini ocholmadilaring ham. Ansari nima uchun gapirmayotganini bilasanmi? Chunki u politsiyaga ishonmaydi. U meni sudga olib borib fosh qilmoqchi. Oxir-oqibat qo'ldan ham chiqarib o'tirsanlar u. Oldin ham aytganman. Ansarini Chandan Garxni o'zida gumdon qilish kerak edi. Siz esa to'xtatdingiz. Avval hujjatlarini top, birovni qo'liga tushmasin dedingiz. Ko'p siqilmang. Ansari topiladi. Naydu. Sen qanday ko'tarilding? Liftda. Men esa pillapoyadan chiqqanman. Shu lavozimga gunohlar zinapoyasidan sekin-asta ko'tarilib chiqqanman. Murdalarni xatlab shu yerga yetganman. Ular orasida o'zimiznikilar ham bor edi. Hammasini xatlab shu kursigacha keldim. Ba'zi qilmishlarim o'sha hujjatlarda muhrlangan. Agar u muxbirlar qo'liga tushib qolgudek bo'lsa-mi?
Bir necha kundan so'ng bosh vazir bo'lishim kerak. Yo'q. Yo'q. Hech qachon. Bu kurashda men yengilmayman. Maqsadga erishish uchun hayotimni bor budimni tikkanman. Ansari sudga yetib bormasligi kerak. O'sha hujjatlar faqat meni qo'limda bo'lishi kerak. Sir, bir guruh jurnalistlar kelishgan ekan. Ansari haqida ma'lumot olishmoqchimish. Ularga aytadigan hech qanaqa gapim yo'q. Gaplar bor. Ha. Ularga ayting, hozir chiqamiz. Xo'p. Shu kungacha sen va Angre qilolmagan ishlarni xalqning o'zi qiladi. Qo'zg'olon tashkilotchisi terrorchi doktor Iqbol Ansariyni Chandargohdan Mumbayga olib kelish kerak bo'lgan guruh rahbari podpolkovnik Anand Shrivastav guruhi bilan g'oyib bo'lgan. Politsiya bergan ma'lumotga ko'ra, ular Pokiston xufiya agentligi bilan til biriktirgan bo'lishlari ham mumkin. Shu bois Ansariyni ozod qilishgan. Guruhda podpolkovnik Anand Shrivastav, katta inspektor Shekhar Varma, inspektor Ashvin Gupta, katta konstable Kamlesh Savan, konstable Gajanand Mahatre bor edi. Ular haqida biror ma'lumotga ega bo'lgan larni politsiya mahkamasiga xabar qilishlarini so'raymiz. Ansari, nima qilyapsan? Ber. Nima uchun meni qutqaryapsiz? O'z holimga qo'ying meni. Sen yashashing kerak. Yashashing kerak. Nima uchun? Kim uchun? Shu kungacha boshimga tushgan kulfatlar kammi? Onamu. O'g'lim uchungina yashardim. Tushunsangiz-chi? Endi tirik qolishimning keragi yo'q. Xulosa qil, Ansari, biz yo'qotganlaringni qaytara olmaymiz. Lekin shu kun boshqalar boshiga ham tushmaslik uchun qarshilik ko'rsatishimiz kerak. Sen bizga yordam berishing, biz bilan birga sudga borishing kerak. Shundagina haqiqatni yuzaga chiqara olamiz. Ha. Yur. Sir, Satem sohib qo'ng'iroq qildilar. Aytishlaricha kechasi bilan televizorda e'lon berib chiqishdi. Go'yoki biz Pokiston xufiya agentligiga sotilganmishmiz. Ansarini ozod qilib qochib yurganmishmiz. Sir, qurollangan olomon ichkariga bostirib kirdi. Ular orqa eshikdan qochib ketishimiz mumkin, sir. Yo'q, biz oldi eshikdan chiqamiz. Ketdik. Kim aytdi shu gapni? Ha? Kim aytdi? Sen ba. Bu yoqqa. Qilishing bilan chopasanmi? Qani ke? Yoqqa chopyapman. Chop deyapman. Chopmoqchimisan? Meni chopasanmi? Chop tashla. Bo'la qol. Bo'l. Nega qarab turibsan? Yana kim Ansariyni urmoqchi? Jabrlaring! Qani ko'rsat basharalaringni! Yaramaslar! Qashqadagi yakini olib uvulashni bilasanlar xolos! Nega ko'zimga tik qarab gapirmaysanlar? Tik qarab gapirish uchun mardlik, shijoat kerak! Jur'atli bo'lmoq uchun ko'ngil toza bo'lish kerak! Bildilaringmi? Asari josus! U jazolanishi kerak!
اونو سین جزالی سم سیده جلات مسن جلات مسن اگر انصاری گناهکار بوسه سود حکم چکارب جزاسانو بیرده بز اونو سود گالو کتی افمز سود گالو کتی افمز زبالده ما وزلار این ساتر بولگه سالر کن Nafratlanaman sendek kimsalardan. Hamisha ko'r, gumroh bo'lib kelasizlar. Biroz bo'lsa-da aql ishlatmaysiz. O'z qo'lingiz bilan uyingizga o't qo'ydirishsa ham, qarsak chalib turaverasiz. Kim do'stu, kim dushman bilmaysiz. Mana bugun ham shunday qilyapsiz. Haqiqatni bilmay turib, qilich ko'tarib ko'chaga chiqibsizlar. Haqiqatni mana biz bilamiz. Mana haqiqatni anglash uchun qon ham to'kdik. O'lim bilan olishdik. Agar biz haqiqat yo'lidamiz, o'limga qarshi bora olamiz desangiz mayli. Bo'lmasa yo'limizdan qochaylik. Polkovnik Satyam qo'ng'iroq qilgan edilar. Umuman olganda kunduzi poyezdlar bu stansiyada to'xtamay o'tadi. Yuk poyezdi kelyapti, sizlarni olish uchungina to'xtaydi. Kalangacha olib borib qo'yadi. Tushunarli, rahmat. Yaxshi, sir. Ha, dada, bugun oq boraman. Yaxshi, xayr. Telefon qilish man etilganda? Sizlar politsiyachisiz. Uyizdagilar tushunishadi. Lekin meni dadam tushunmaydilar. Ovozimni eshitganlardan so'nggina tinchlandilar. Qayerda ekanligimizni aytmagandirsiz? Inspektor shahar barmi? 2 kun sizlar bilan yurib, nimani aytish kerak, nimani aytmaslik kerakligini anglab oldim. Ha. Lekin siz haqingizda aytib qo'ydim. Men haqimda? Ha. Nima dediz? Shu, bir kelishgan, Bahodir politsiya xodimi, eson-omon uyimga kuzatib qo'yishini aytdim. Keyin bir kuni uyimdan olib ketib, baxtli qilishini. Yo'g'e? Ha. Yo'g'e. Rostdanmi? Qasam ichingchi? Shunday dedizmi? Sir. Bezovta qilganim uchun uzr. Rosa qiziq bo'lasan-da, shogird. Endi maza qilayotgandim, tomdan tushgan tarashadek kelib turganingni qara. Bilasanmi, shu ansari ishini nihoyasiga yetkazsam, men mahalla kishmiguraman. 3-4 ta farzandimiz bo'ladi. Ularni erkalab, ansari og'irlashib qopti. Uni kasalxonaga olib borish kerak. We'll be right back.
Hamma poyezga chiqsin. Tezroq, bo'la qolinglar. Bo'l. Bolaqa kamlesh, bolaqa. Qo'lingni ber. Qo'lingni ber, bolaqa kamlesh. Qo'lingni ber. Yaqinroq kelsang-chi. Qo'lingni ber. Bo'l, bo'l. Tezroq, tezroq bo'l. Qo'lingni ber, kamlesh. Qo'lingni ber. Kamlesh. Nega bichit kelas? Oyi, ha, bir kishi keldi. Ismingiz nima, o'g'lim? Kim u? Men inspektor o'rinbosari Ashvin Guptaman. Ha, bilaman, bilaman. Dadasi aytgandilar, Chandangarhga birga ketgandinglar. Qachon keldinglar? Bugun. Bugun ertalab. Televizordagi xabarni eshitib, rosa qo'rqib ketdim. Ibodatxonaga borib sig'inib keldim. Hozir ham ibodatxonaga ketayotgandim. Ular qani? Sizga kimni yo'q kelgan ketdilarmi? Keling, ichkariga kirib turing. Yo'q. Men shu yerda. Gap nima gap? Biror nima bo'ldimi? Bular kelmadilarmi? Bular yaxshimilar? Nima bo'ldi? Ular kelmaydilar. Hech qachon. Mard inson edilar eringiz. Mardlarcha kurashdilar. Hech ikkilanmadilar. So'nggi kunlari sizni ko'p esladilar. Xotinim juda bardoshli. Uy yumushlarini, bolalarini eplab o'tiradi degandilar. To'g'ri. Rost aytibdilar. Men avvallari qo'rqardim. Xizmatga ketayotganlarda xavotir bilan o'tirardim. Kunduzgi ishga o'ting. Kechasi uyda bo'lingan deganman. Kechqurun ishdan kelishlarini, bolalar bilan o'ynab gaplashib o'tirishlarini xohlardim. Kechasi uyqib uxlashlarini istardim. Qo'ying, tashlang shu ishingizni degan paytlarim ham bo'lgandi. Ular bo'lsa erinmay menga tushuntirardilar. Forma kiygan kishi bedor bo'lsa, boshqalar tinch uxlashadi derdilar. Ishlariga, burchlariga juda mas'uliyat bilan qarardilar. Xizmat vazifalariga sodiq edilar. Ana endi hammasi
Oye, nimaga yig'layapsiz? Dadam qachon kelar ekanlar? Sorakcha chaqiring. Sekin. Yaxshi. Yo'ldan qochinglar. Tezroq operatsiya xonasiga olib kiringlar. Tezroq. Yaxshi. Ser, sizga muhim bir gapni aytishim lozim. To'xtang. Men ser, u o'libdi. Mana. Yo'q, yo'q. Yo'q, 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 yo'q. Yo'q. Come on. Tur o'rningdan. Qasari. Unday qilma. Bizni mushkul ahvolga solib ketma. Eshityapsanmi? Bizni mushkul ahvolga solib ketma. Tur, Qasari. Tur o'rningdan. Tur. Nima uchun jimsizlar? Chetel josuslari bilan hamkorlik qilganinglar rostmi? Desalar ham. Nima desalar ham mayli. Bor haqiqatni sizga aytishni burchim deb bilaman. Haqiqat shuki. Xola, shahar boshqarmasidan odam chaqirtirib, murdani berib yuboraylik. O'g'lingiz xoin. Hech kim uni so'nggi manzilga kuzatmaydi. Mere mola karam ho karam.
gapirsan nima? Xudoyim oldida yuzim yorug' bo'lsin. Agar o'g'lim xoin bo'lganda, bular uni so'nggi manzilga kuzatib qo'yishmasdi. Bunchalar izzat ikrom ko'rsatishmasdi. Buni nima farqi bor? Ansari o'ldi, ish ham yopildi. Ish hali yopilganicha yo'q. Biz Ansarini dafn qildik. Bu ish nimas? Eshitdingmi? Eshitdingmi bu odam nima deganini? Yopilgan ishlarga qo'shib tirik odamlar ham ko'mib tashlanadi-ku, bu bo'lsa o'lgan odam ishini ko'tarish haqida gapiryapti. Bu ofitserni sen tanlagansan. Gapirgani bilan nima bo'lardi? Senga nima farqi bor? Sen faqat kursini hurmat qilasan. Unda kim o'tirishsa baribir. Tashvishlanmay. U bilan gaplashaman. Choy iching. Menga qarang, bunchalik hissiyotga berilish yaxshi emas. Bayonotlar, matbuot anjumanlari, bular shunchaki rasmiyatchilik xolos. Sizlarga hech nima bo'lmaydi. Shuning uchun har xil telba teskari bayonnomalar berishni bas qiling. Gapimga kiring. Sizni komissar o'rinbosar qilib tayinlayman. Vaqt kelib komissar ham bo'lasiz. Izzat ikrom bilan iste'foga chiqasiz. Boshqa sheriklaringizni ham unvonini ko'taraman. Ansari-chi? Ansari? Bu xoin edi, o'ldi. Hech o'ylamang, dabdaba bilan qizingizning to'yini o'tkazing, xarajatlarni men ko'taraman. Shukr qila. Qo'llarimni qonun tutib turibdi. Bo'lmasa shu sassiq tilingni sug'urib, qo'lingni tutqazib qo'yardim. Menga qarang, Anand. Qancha gaping bo'lsa, odam sudda aytasan, xo'pmi? Hey, odam sudda nima qilmoqchisan? Tarix guvoh. Qancha-qancha vazirlar, siyosatdonlar ishi sudga oshirilgan. Qancha tekshiruvlar olib borilgan. Qanchadan qancha amaldorlar sud qilingan. Lekin natija nima bo'ldi? Hech nima. Shu kungacha biror vazir jazoga tortilmagan va tortilmaydi ham. Bu bizning yurtdagi yozilmagan qonun. Bu qonun o'zgaradi, Diyatxar. O'zgartirish sendan boshlanadi. Shunday bo'lsin deb duo qil. Aks holda seni shunday azoblayki, badaningni tilka pora qilayki, toki dunyoga kelganiga pushaymon bo'lgin. Ablah! Hali yana uchrashamiz. Vaqtimiz juda ham oz. Diyatxarni ko'paylar bizni kuzata boshlashibdi. Istagan vaqtlarda hibsga olishlari mumkin. Nima qilaylik, ser? Bechora Ansari bevaqt o'lib ketdi. Endi na guvohimiz bor, na dalilimiz. Haqiqatni yuzaga chiqarishga yo'l ham yo'q. Ha. Bir daqiqa. Ha, gapir. Yaxshi. Yaxshi, rahmat. Bu muhatara. Chandan Gaxta o'ldirilgan jurnalist Bahaskar oilasidan biror kishini topishni buyurgandim. O'g'lini topdi. Shu yerda bo'larkan, boring.
Sizni aytyapman, sohib. Babu dadam hech qachon na diatxar va na biror hujjat haqida gapirmaganlar menga. Eslashga harakat qil, Chandu. Dadang xayrli ish uchun jonini qurbon qildi. U boshlagan ishni yakunlashni istamaysanmi? Men nima qilay axir? Odamlar shunga o'xshash savollar bilan qiynab tashlashdi. Hatto urushdi, azob berishdi, hammasiga chidab kelyapman. Dadam o'ldilar. Qonga belanib yotganlarini ko'rib, onam ham jon taslim qildilar. Shoshma. Axir dadang chandan garxta o'lgandi-ku. Onang qanday ko'rdilar? Televizorda yangiliklarni ko'rsatishgandi. Men kasetaga yozib olganman. Chandan garxtadagi to'polonlarda 71 kishi halok bo'lgan. 213 kishi turli tan jarohatlari olgan. 3000 odam boshpanasiz qolgan. Yaxshi, shu joydan kattalashtirib, sekinlashtirib qo'ying. Shunday. Sekin, yana biroz. Biroz sekinroq. Ha-ha, markaziy pochta. Ha, boshqa so'z bo'lishi mumkin emas. Yaxshi. Pochta qutisi 1, 1, 5. Mumbai. Pochta qutisi 1, 1, 5, Mumbai. Rahmat. Alo. Alo. Ha, mahalla kishmi gapir. 2 kundan beri tomtirakingiz yo'q-a? Boshganimda aytaman. Ha, aytgancha. Hujjatlar topildi. Zo'rov, sizni ko'rmoqchi bo'ldim. Yo'q, hozir emas, keyin. Hozir, shubha. Tushunsang-chi, hozir ilojim yo'q. Yo'q, hozirroq ayting, qayerga boraylik. Yaxshi, markaziy pochtaga ekan. Xo'pmi, xayr. Xayr. Sir, men shekharman. Hujjatlar topildi. Yaxshi. Markaziy pochtadagi qutilarda ekan. Men o'sha yerga ketyapman. Sen boraver, o'sha yerda ko'rishamiz. Bo'pti. Tutto. Endi tuning tugiladi, diatxar. Ah!
Xayrli kech. Shovqin solib ishi belga tepmoqchi edi. Tinchlantirib qo'ya qoldim. Hujjatlarni topdingmi? Qani ber. Sen olib ket. Men ularni chaqirib turaman. Nega sizchi? Men o'ylama. Bu hujjatlarni anin sohibga yetkazish kerak. Faqat shaxsan qo'llariga ber, tushundingmi? Hey. Alloh seni sevaman. Men ham sizni sevaman. Tek baraka. Thank you.
Nimayam qilardik? Ishq degan ajoyib tuyg'u ekan. Tuppa tuzuk odamni ham ahmoq qilar ekan. Sen hukumatga xizmat qilayotgan bo'lsang, bu jonon menga xizmat qilayotganda, zarracha ham shubha uyg'otmadi. Meni topshirig'imga ko'ra u senlar bilan birga yurdi. Hujjatlar qayerdaligini aniqlash kerak edi. Hammayni laqillatdi. Shahar. Shahar, biz yo'ldamiz, qayerdasan? Unga ham berish. Alo. Senlarning har bir qadami, har ishing haqida menga xabar berib turdi. Yo'l oxiridagi uyni topishim. Kimsasiz stansiyaga borishim. Ey xudo. Hammasi shu moviy ko'zmalakning sharofati bilan. Baholashmi? Angrin odam ekan. Sen oldingda qo'ng'iroq qilganmidi? Menman o'sha qari otasi. Shekhar, u yerda shekhar. Kechir shekhar. Lekin xizmat vaqtida ko'ngil qo'yish yaramaydi. Men vazifamni bajardim. Sen esa... Bu nasihatlar endi unga asqotmaydi. So'nggi tilagingni ayt. Shekhar, ket u yerdan. Meni qanday o'ldirganingni birovlarga aytib ko'rma. Bo'lmasa odamlar muhabbatga ishonmay qo'yishadi. Birinchi o'qni esa... U otsin. Ketmasangiz, ortingizdan izma iz boraveraman. Oxirigacha boraman. Ha, sir. Albatta boraman. Sen bilan faxrlanaman, inspektor Shekhar. Ajal domida turib ham o'z burchingni ado et. Yo'q, Anand. Tayyorlanib tushunishga harakat qilsang-chi. Diyodharning qo'li uzun, ko'p narsaga yetadi. Sen hech narsa qila olmaysan. Ko'chadagi bir nochor odam shu gapni aytsa, men tushunaman. Tushunaman. Diyodharga o'xshagan munofiq amalparast gapirsa, uni ham tushunaman. U yaramasni tushunishim mumkin. Hey! Biror qonxo'r, miyasi zaharlangan, angrega o'xshagan jallob gapirsa, uni ham tushunaman. Lekin sen ablah! Ablah! Sen men bilan birga eding-ku! Men taraf eding-ku! Qonunni himoya qilishga ont ichgan eding-ku! Shu gapni sen aytyapsanmi? Sen aytyapsanmi? Urma meni! Men sen tarafman! Sen tarafman! Urma! Menga keragim yo'q! Ko'rgani ko'zim yo'q! Nafrat qilaman!
Sir, mahalla kishimni topdim. Hozirgina binodan chiqdi. Shoshib ketyapti. Kuzating. U bizni Andreyning yoniga olib boradi. Men tezda yetib boraman. Anand qattiq shikastlanibdi, kasalxonadamish. Yo'lingizda to'siq o'zidan yo'qolibdi-da, deyatqar. Yo'q. Deyatqar, hujjatlari yo'q. Avval pul hisobimga o'tkaziladi. Keyin hujjatlarni sizga beraman. Aytdim-ku, hujjatlar yo'q. Ahmoqlik qilmang. Yaxshi. Ko'ring. Ertangi gazetalarda bosilib chiqadi. Ha. Yaxshi. Hisob raqamimizga pul o'tkazadi. Bu hujjatning narxi qancha, jonim? $5 million. Sen undan qimmatsan, jongina. Seni tiriging ham, o'liging ham foyda berdi.
hech kim pastga tushmaydi. Tavsiya etilgan hujjatlarni o'rganib chiqib, sud quyidagi xulosaga keldi. Doktor Iqbol Ansariga qo'yilgan barcha ayblar asossiz, bo'xton. Sud vazir Diyatxar, komissar o'rinbosari Shirkant Naydu va Yashvant Angreni umrbod qamoq jazosiga hukm qiladi. Boshingni baland ko'tarib yur, o'g'lim. Dadang olijanob inson edi. Endi uning o'qishi, tarbiyasi bizning zimmamizda. Xayrli kech. Qasos o'ti juda g'alatida. Go'yo sharobga o'xshaydi. Vaqt o'tgani sayin kuchi ortib boraveradi. Qal afsus sanasan. Ko'p afsus sanasan. Boshvin. Qasir. Olib keting. Xo'p, sir. Bu meni qayerga olib boradi? Mayli, ketdim. Tez kunda ko'rishguncha. Mashinani to'xtat, to'xtat. Thank you.
Qurolni tozalab mashinaga 2-9. Xo'p, ser. Alo? Inspektor o'rinbosari Ashvin Gupta gapiryapti. Noxush xabar, ser. Yo'lda Angreya konstable miltig'ini tortib olib qochishga urindi. Taslim bo'lishga chaqirdim. U menga o'q uzdi. Men ham ochishga majbur bo'ldim. U yaralandi. Hozircha tirik. Kasalxonaga olib ketyapmiz. Lekin tirik qolishiga umid yo'q. Ha? Yaxshi. На русский язык фильм озвучен студией «Формат АВ».